Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar. Bugungi darsimizda biz C# tilida MySQL baza bilan bog'lanish va undan qandaydir ma'lumotni ekranga olib chiqishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga MySQL bazasi kerak bo'ladi. Menda WAMP server uстановка qilingan. Mana ko'rib turganingizdek, WAMP serverining ichida o'zi MySQL bor. Shuning uchun men MySQL ni uстановка qilib o'tirmayman. Agar sizda MySQL o'rnatilmagan bo'lsa, siz o'rnatib olishingizga to'g'ri keladi. MySQLni rasmiy saytidan yuklab olishingiz mumkin. Bundan tashqari CSS C# da MySQL bilan bog'lash uchun yana bitta klass kerak bo'ladi. MySQL Connector Net deb aytiladi. Shuni ham yuklab olishingiz kerak bo'ladi shu saytdan. Va uni ham o'rnatib olasiz. Menda hozir o'rnatilgan, shuning uchun takrorlab o'tirmayman. Va keling programmani boshlasak yozishni. Visual Studio'ni ochamiz. Yangi proyekt ozod qilamiz. Windows Forms BD deb qo'yamiz. Proyektimizning nomini OK bosamiz. Demak, mana Windows Form bizning dialog bo'lyapti. Keling unga bitta label qo'yaylik. Ya'ni bazadan olib chiqilgan informatsiyamiz mana shu labelda ko'rinadigan bo'ladi. Va bitta button knopka qo'yamiz. Men hozir knopkalarning nomini, label nomini o'zgartirib o'tirishga vaqt sarflamayman. Buni o'zingiz keyinchalik qilishingiz mumkin. Buttonni 2 marta bossak, kodga tushamiz. Bevosita. Keling hozir MySQL Connector Netni biz proyektimizga bog'lab olsak. Добавить ссылкani bosamiz. Netga o'tib, shu yerdan MySQL datani qaraymiz. Mana shuni ustida qo'yib, kursorni OK ni bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bizning proyektimizda ссылкада paydo bo'ldi. Endi proyektimizga ham yozib qo'yamiz. Using MySQL şekilde MySQL data MySQL client. Demak, bizga nima kerak bo'ladi? Bizga o'zgaruvchilar kerak bo'ladi. Birinchi tipida birinchi bog'lanish uchun connect qilamiz. Keyin birinchi zaпрос uchun, ya'ni o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, bazaga qandaydir so'rov uchun desak to'g'ri bo'lar agar adashmayotgan bo'lsam. Yana birisi ma'lumotlarni ekranga olib chiqish uchun. Keling rezultatni ekranga olib chiqish uchun. Va konga men oldindan tayyorlab qo'ygan shifrgarchamni hozir kopirib qilib olaman. Mana shunday bog'lanish teksti database, ya'ni baza nomi. Baza nomini baza deb aytamiz. Data source, ya'ni qaysi hostda bo'lsangiz, masalan men o'z kompyuterimdan foydalanyapman, shuning uchun local host. User ID root. Parol meni MySQL bazamga parol o'rnatilmagan. Agar sizda o'rnatilgan bo'lsa, shu yerga parolni yozasiz. Keling shu baza nomli
baza danimizni yaratib olsak, phpMyAdmin'dan foydalanib phpMyAdmin'ni ochamiz. Новая baza degan maydonga hozirgi yozgan baza nomini yozamiz. Baza UTF General CI, menda UTF kodirovka, sizda boshqa bo'lsa xohlaganingizni o'zgartirishingiz mumkin, lekin shunda qoldirgan ma'qul. So'zlab qilamiz. Cryptoedik localhost server va baza yaratildi. Endi bazamizni ichiga tablitsa berishimiz kerak. Uni ham baza deb qo'yamiz. Va количество poley degan joyga ikkita deymiz. Maydonlar soni ikkita yetadi ortiqcha. Birinchisi id int tipida, ya'ni son, длина значения 2 yetadi hozircha. Va auto incrementni belgilaymiz. Keyingisiga name varchar tipida bo'ladi. Va длина значениyaga masalan 30 deb qo'yamiz. Masalan, hech kimday list 36 emas. Va saqlanib tugmasini bosamiz. Cryptoedik tablitsamiz ham yaratildi. Strukturasini ko'rishimiz mumkin. id varchar. Keling, ichiga bir nima yozib qo'yamiz. Вставitni bosamiz. Demak, id ga hech nima yozib o'tirmaymiz. U auto increment deb qo'yilgan. Name ga esa Ahmad deb yozamiz. Saqlanib bosamiz. Va obzor bilan tekshirib ko'rishingiz mumkin. id 1 Ahmad. Demak, bazani yaratib ichida tablitsa ham yaratib, va uning ichiga Ahmad so'zini name polyasiga yozib qo'ydik. Endi programmamizga o'tib, ikkinchi query zaprosimizni, so'rovimizni yozamiz. Ya'ni select name maydon kichik harflar bilan yozganim ma'qul. Sizlar xato bo'lishi mumkin. Select name from MySQL bazasidan so'rov. Bu yerga esa tablitsa nomi yozilishi kerak. Bizda esa tablitsa nomi baza. Resultni hozircha bo'sh qoldiramiz. Keling, endi baza bilan bog'lanishni yozib beramiz. Bu uchun bizga MySQL connection xizmat ko'da bizga beryapti o'zi. Bog'lanish deb nomlaymiz. Bog'lanish new yana MySQL connection va mana bu o'zgaruvchimizni yozib qo'yamiz shu yerga. Endi esa catch исключениyadan foydalanamiz. Demak, oldin yozib olaman. Bog'lanish xato yozibman. Bog'lanish open MySQL connection'ni open metodini chaqirdik. Endi exception yana agar xato bo'ladigan bo'lsa, bizga ekranimizga shu xato haqida ma'lumotni olib chiqib bersin.
message box, show, text, stringligi o'zgarish kerak. To'ldirishdan foydalanamiz. Saqlaymiz. Keling, programmamizni hozircha bir ishlatib ko'rsak. Demak, xato demayapti kompyuterimiz. Demak, hozircha bog'lanish bor. Endi esa shu bazamizga bog'langanimizdan keyin shu bazani tablisadan name maydonidan shu maydonda saqlanib turgan rezultatni bizga ekranimizga olib chiqib bersin. Buning uchun bizga boshqa klass MySQL komanda buni komanda deb qo'yaman. New yana shuni o'zi va ikkita parametr. Birinchisi query zaprosimiz. Ikkinchisi esa bog'lanish. Kechirasiz. Yozib olganim ma'qul shekilli. Bog'lanish. Endi shu bog'lanish bilan nimani MySQL komandada ishga tushirib yuborganimizdan keyin rezultatga o'zgarishimizga qaytib keladigan ma'lumotni olib bersak. Scalar hozir yozilishi mana. Uni darrov stringligi o'zgarib olamiz. Ko'rib turganingizdek, scalar metodi bu MySQL komandning metodi, ya'ni berilgan zapros va bog'lanish qaysi bazaga bog'langan bo'lsak, shundagi ma'lumotni olib berish vazifasini bajaradi. Endi esa rezultatga kelgan ma'lumotni ekranga chiqarish bilan shug'ullansak. Label text rezultatga saqlaymiz va keyin tekshirib ko'ramiz. Butonni bosamiz. Rahmat. Ko'rib turganingizdek, programmamiz C# programmamiz bexato ishlayapti. Bizga bazamizdagi Ahmad so'zini olib chiqib berdi. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Bugungi darsimizda ko'rib chiqqaningizdek, ma'lumotlar bazasi bilan, ya'ni MySQL ma'lumotlar bazasi bilan bog'landik va baza ichidagi tablisadan ma'lumotni olib ekranga chiqarishni C# tilida ko'rib chiqdik. Keyingi darslarimizda albatta biz shu ma'lumotlarni o'zgartirish va saqlashni va o'chirishni ko'rib chiqamiz albatta. Hozircha esa shu. Xayr, salomat bo'ling.